Aka kim? Aka yoshligida ukasini, o'zi kichkina bo'lsa ham, beshigini tervatgan. Ukasini beshigini tervatgan. O'zi kichkina bo'lsa ham, o'zini bo'yi tengi qilib ukasini ko'targan. Kim shu akada? Ukasini ko'chaga olib chiqib o'ynatib, yig'latmasdan olib kelgan. Mashina kelib qolsa, ikkita qo'lini qulochini ochib, ukasini orqasiga devorga qilib, mashinaga o'zi turgan kim? Shu aka. Aka yig'lasa uka, uka yig'lasa aka qo'shilib yig'lagan zotlar bu aka uka. Ukangni mashina beraman, menga berasanmi? Ukangga pul beraman, menga berasanmi desa, yo'q deb turib olgan kim? Aka. Akangni menga berasanmi, mashina olib beraman. Akangni menga berasanmi, pul beraman desa, yo'q deb unamagan uka bo'ladi.